Dori ukoldan ko'ra mana shunday qo'llaringiz yengilgina bir anavi ekan, nima desam bo'ladi, anaqa qilib bo'lmaydida, aytib bo'lmaydi, ta'riflab bo'lmaydida. Og'rib yuraydi, bosh og'rig'im ham ancha bo'ldi og'riganiga ham ukol dori qilib yuraydim. Shu anavi qildida, kuchli og'riychiydi. Anu hushdan ketish bo'lmayaptimi? Hozir shu bir marta bo'ldi. O'shanda hushdan bo'ldida. ketish, ha, shu kelayotgan mahalim. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketamiz. Boshingizda og'riq bo'lsa, hech qachon befarq bo'lmang, chunki bu narsalar yomon salbiy oqibatlarga olib keladi. Bu yoqqa kelishlaridan oldin o'sha boshida ozgina og'riqlar bo'lib yurgan и keyin o'zlari bilmagan holatda hushdan ketish holati bo'luvmidi, opa? Ha, hushdan ketdim. Hozir уже bugun nechinchi, uchinchi, to'rtinchi kunimidi лечение ni? Bugun to'rtinchi. To'rtinchi kuni. To'rtinchi kun mobaynida hech qanaqa hushdan ketishlar, Yo'q. boshqa narsalar bo'lmadi? Yo'q, xudoga shukur, yaxshiman, unday anavilar bo'lgani yo'q. Yaxshi. Bugunlar toza yaxshi bo'lib qoldi. Har bitta narsadan ibrat olamizda, ya'ni har bitta narsadan. Bizani ustozlar aytishadi, mahalladagi hattoki alkash ham qaysidir ma'noda ustoz deyiladi. Nimaga? Chunki o'shani ko'rib turib ibrat olasan deyishadi. Chunki o'shanaqa yomon ishda yurmasligiga sanga shu guvohi bo'lib o'rgatadi deydi. Ya'ni man aytmoqchi bo'lganim, har bitta narsa behikmat emas. Bu yoqqa kelib qolishingiz, boshingizdagi og'riqlar, hech balodan hech balo yo'q. Analiz topshirasiz, hammasi yaxshi chiqaveradi. Analiz topshirasiz, hammasi yaxshi chiqaveradi. Faqat miyangizda o'sha havo, kislorod yetishmasligi muammosi bo'lganligi uchun shunaqa og'riqlar bo'lyapti. Sizda hozir qanaqa данный момент? Hozir yaxshi, xudoga shukur. Boshlarimda ana bosimlari qo'yardi, shunday qattiq bosim bo'lyapti. Bosim bo'lib yotuvmidi? Ha, hozir ishqilib yaxshi. Qanaqa mahalda og'riq kuchayardi sizda? Endi man bu kechga borib, man bu anavi qilib bosim kelaveradida. Keyin shu e'tibor bermay anavi qilaydim, shu hushimdan ketgandan keyin. Hushdan ketgandan keyin bitta katta turtki bo'ldi, doktorga ko'rinish kerak degan narsa. Ha. Hozir MRTlaringiz bo'lganda man sizga bu bizani ko'rib turgan odamlarga ko'rsatgan bo'lardim MRTni. Lekin bitta gap bilan bu narsani aytib bera olaman: sog'lig'inglarga hech qachon befarq bo'lmanglar. Kichkinami, kattami og'riq bo'lganda hech o'ylab o'tirmasdan doktorga ko'rinish kerak, mutaxassisga ko'rinish kerak. Sizdagi muammosi bo'layotgan odamlarga boshi og'rib, mana shunaqa o'ylab boraymikin, bormaymikin, nima qilsam bo'ladi, dori olsammikin deb yurgan odamlarga nima deya olgan bo'lardingiz? Kelishni tavsiya qilaman. Dori ukoldan ko'ra mana shunday qo'llaringiz yengilgina bir anavi ekan, nima desam bo'ladi, anaqa qilib bo'lmaydida, aytib Ta'riflab, bo'lmaydi, aytib. Ta'riflab bo'lmaydida. Shu yaxshi ekan, ukol dorisiz ham yaxshi bo'lsa bo'lar ekan. Alhamdulillah. Xudo xohlasa, sizga mukammal shifo tilaymiz. Sog'lig'ingiz haqida Rahmat o'ylang. sizlarga ham. Chunki sog'liq eng juda eng qimmatbaho, bahosi yo'q bo'lgan narsa. Mukammal shifo tilaymiz, salomat bo'linglar. Rahmat Endi sizlarga uzr, endi ham. sizni ham vaqtinglarni oldi. Rahmat, yo'q. Rahmat. Yo'q, yaxshigina bo'lganim uchun bemalol bunaqa xursandman. Xursandmisiz? Yaxshi. Siz xursand bo'lganingizni ko'rib, bizni yanada energiya olamiz. Meni oyog'im tasavvur qilib olganda hozir. Yaxshi, endi baribir o'tkazib yuborgan holatlar kelishadi. Bir xil holatlarda kasalliklar o'tib ketadi. O'shunaqa holatda biroz vaqt ketadi. Ya'ni bu yaxshi bo'lguncha. Mukammal shifo tilaymiz. Endi siz ham boshida hayajonlandingiz. Endi rahmat, baribir odamlarga shu narsani yetkazish kerak. Shuning uchun Rahmat sizlarga salomat ham, bo'linglar, o'zinglarni bolalaringizga ehtiyot qilinglar. shukur. Xola, duolarda eslab yuring. Turingizlar, o'zi. Duolarda eslab turing. Har kuni ertalab turganingizda mana shu "Rahmatilla bolam yaxshi qaragandi" deganda namozlarda, duolarda eslab turing. Eslayman, men bekor ish bekorman, ishim yo'q. Faqat duo qilishdan boshqa ishim yo'q meni hozir. Yaxshi, duo qiling, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshilikda ko'rishinglar, xola. Katta martabalaringiz Amin, amin. Meni najotkorlarim, katta rahmat. Niyatlaringizga yetib yuringizlar, ilohim sog' salomat ko'rish nasib etsin. Amin, amin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Allohu akbar. Xolamlarni shunaqa ozgina vaqtlarni oldik, rozi bo'lasizlar.